Zulümga nida. Abduri Haqyar. Söreyu tevbini yad etip keldim. Kalbimde ümidni at etip keldim. Əsirləb bir ızda çögülməz pələk zulümgar tillarni mat etip keldim. Quyaşı patıdı bağı eremnin oqudum ənfalni dad etip keldim. Adalet arli kelgey imandın bədirdin könglimni şad etip keldim. Qozuq bub qiqildik küfri bazğanda, savutlar eğilda dad etip keldim. Quyaşның cilvesi sap düzgenge yar, men asi bolmaqni yad etip keldim. Mağfiret eylegil benden men ya Rab, şunca yıl yıldızını lat etip keldim. Nadanның uygun eşi, mənbəsi, şiirlar, seynasi. Uygattık de bəziler çayallarını uygattı. Biləlmidik uyguniş kimge bekrek azqatdi. Qalb agah bolmasa, tən uygansı bekarken, bir top nadan uygunup bir-biriga muş atdi. Uyghur üçün islahat ixtilaptım başlandı, mezhepçilik yamrıdı, din tarqitish taşlandı. Her doqmuşda bir serge, senin bid'at mening ras, küfrü qaldı bir chatda, dostlar gözü yaşlandı. Hörpiydu sergiler bir-biriga daldıda, lekin bekmi mulayim böğürlərinin aldıda. Mezhep ara gep bolsa, murassasız şemşer u, hocam buyruq düşürse, ixtilapqa elbette. Tonumuğaç xalqımız müderrisni, mollini, ixtilapçı meddahla boldi elinin çolpini. Aç qalmaqda muarrib, aq qalmaqda sabila, puşman qılsaq paydı yoq, ixtilapqa bir günü. Məscidlərdə sorunda ittifaqlıq sözülünər, ittifaqlaş mən bilən degen məqsəd közülünər. Murat səgi fürsət yox, məllə ustaz sən şagird, hər kim özü bir dahi bölünməkkə yüzlənər. Alimlarni hürmətləş, bilivaldıq bid'ətgən, çay sunmaqlıq pəgadın, peyğəmbərdən sünnətgən, külüb ketey əqlingdin, ıslah qılğan şəklingdin, muqam çalsa eşeklə, bulbullarga həsrətgən. Mundaq isim qoymaymış, undaq salam qılmaymış, beşi üzük yılandek her kim her xil oylaymış. Dua, mavlud nazirdek çoğun iş yokmuş alemde, mollam bundan başqağa köngül bilse bolmaymış. Tansı haraq sorini her məlide gülləndi, amma dini sorular zığırılınıp yeklendi. Bid'at bolsa sünnetke, özgertişke didi yok, buzup çıkıp yok attep tenteklerce çeklendi. Yolup xeri daraxtni tikip koyduk kalemce, atap onu islahat külüp kettik alemce. Üşük paslı bolğaçqa yeni köçet aynımaz, konu daraxt tirilmez, ah ursaqmı hər qancha. İxtilapqa bəzide sükut qılğım kelidu, bəzi söyrəb çıqqanni taza urğum kelidu. Ot ketkende su muhim, yar ketkende şığıl taş, ixtilapçı axmaqdın şundaq sorğum kelidu. Taqsir xotun balamğa nemiləni ügütey, densizlaşdı tuqqalla onu qandaq tügütey. Bid'atmidi inaqlıq, sünnetmidi ixtilap, inaqlıqdan çoğ savab bosu desle çimpütey. Men ahiri düşendim, xalqım bekmi nadanken, qarı qorsaq nadandın bilimliki yamanken. Çin dilimdin şükürgim, din Allah'nın buğaçqa, nadallanın qolida dinim yana amanken. Assalamu alaikum. Dünyanın barcha joylarida vatan azodligi qayg'usudagi qarindoshlar. Keyingi kunlarda ayrim tashkilotlar, faoliyatchilar ham jamoatchilik orasida Birleşken Milletler Tashkilotining 2007-yil 9-oyning 13-kuni qabul qilgan yerlik xalqlar huquqi to'g'risidagi deklaratsiya, ya'ni Jakarname bo'yicha talash tartishlar avjiga chiqib, ayrim shaxslar hatto bir-birini haqoratlashga o'tib olgan. Ushbu tushunmasliklar bir taraf bo'lsin,
hem milliy harakatimizga salbiy ta'sir etmesin degan samimiy niyatlarim bilan men Munajjid Sonur mutaxassisligim huquqshunos bo'lgani tufayli saham xalqaro huquq yo'nalishi bo'lmasimu mazkur deklaratsiyaning ayrim talash tartish bo'layotgan joylarini to'g'ri talqin qilish va bir xil o'qilishni tushuntirishga harakatda bo'lay. Birinchi, deklaratsiyaning xulosa, ya'ni yakuniy qismida ushbu deklaratsiyada tan olingan huquqlar, yerlik xalqlarning huquqlari minimal standart darajada ilingan deb tushuncha berilgan. Bu tushunchani tuvandikidek o'qisak bo'ldi. Deklaratsiya amaldagi asosiy inson huquqlari hujjatlar asosida tayyorlanib va shu hujjatlarni to'liqlash uchun qabul qilingan ham ularga zid emas deb tushunsak bo'ladi. Demak, yerlik xalqlar faqat shu deklaratsiya bilan cheklanib qolmay, qaysi bir huquqiy hujjat millatimizni qirg'inchilikdan tez qutuldirsa, mustaqil davlat qurishimizga yo'l ochib bersa, shulardan to'liq foydalanish hech bir to'siqlar bo'lmaydi. Deklaratsiyani bir xil to'g'ri tushunib o'qish uchun ilova, ya'ni muqaddima qismida uning mazmunini, umumiy tushunchisini, mohiyatini oldin ola belgilab o'tgan. Ya'ni yerlik xalqlar dunyoning barcha xalqlariga o'xshash teng huquqliq deyilgan. Demak, xalqimizning xohishi bilan xohlagan davlatchilik siyosatini amalga oshirish to'liq huquqi mavjud. O'zlarini boshqa xalqlardan farqi borligini va shu farqlarni boshqa xalqlar hurmat qilishni belgilab qo'ygan. Xitoy bo'lsa bu tushunchaga qat'iy amal qilmay, qo'pol ravishda buzib, Uyg'ur bo'lganimiz uchun ularga Alloh saqlasin, mutlaq o'xshamaganligimiz sabab qirg'inchilikka uchratyotdi va boshqa qabilalarga o'xshash butunlay Xitoyga aylantirmoqchi. Yerli xalqlar o'z huquqini, taqdirini o'zi erkin belgilash va hech qanday besim, diskriminatsiya, cheklashlar yo'l qo'yilmaydi deyilgan. Mazkur matnning tushunchasi Uyg'ur xalqi bir ovozdan azod bo'lamiz, erkin yashaymiz, mustaqil davlat quramiz desa, hech bir to'siqliklar bo'lmaydi deb tushunsak bo'ladi. Sabab bu tushuncha azod, erkin, mustaqil bo'lish Allohdan va tabiat qonunlaridan insoniyatga berilgan va daxlsiz huquqlar hisoblanadi. Uchinchi, mazkur deklaratsiya Birlashgan Millatlar Tashkilotining ustavi va ya'ni to'rt muhim asosiy inson huquqlari to'g'risidagi bil xalqaro hujjatlarni tanilib, asoslanib qabul qilindi deyilgan. Demak, bu tushunchalar Uyg'urlarga taalluq bo'lib, o'z huquqlarimizni amalga oshirib, davlatimizni qayta tiklashga foydalansak bo'ladi. 4. Endi deklaratsiyaning 3-4 moddalarini to'g'ri talqin qilish va bir xil o'qilishi to'g'risida. 3-moddada aniq qilib ko'rsatilib o'tgan, ya'ni yerli xalqlar o'z taqdirini o'z xohishi bilan belgilaydi, aniqlaydi deb tushuncha berilgan. Demak, xalqlar doimiy turayotgan hududning, ya'ni zaminning yerlik xalqi, ya'ni egisi bo'lib, o'zlarining salohiyatidan, iqtisodiyatidan, ijtimoiy ahvoldan va jo'g'rafiya sharoitidan shu davlatning siyosiy tizimidan, ya'ni rejimdan kelib chiqib, xohlagan davlat siyosiy tuzumini va hokimiyat tizimini mustaqil amalga oshirish huquqi bor deb tushunsa bo'ldi. 5. Endi talash tartish bo'layotgan 4-modda to'g'risida. Mazkur modda keng doira tushuncha mazmuniga ega bo'lgan sabab talash tartishlar ko'payib, ayrimlar bu moddani chaynab, ko'shab, suv qilib ichayotgan bo'lsa-mu, men tushuntirib ko'ray. Lekin mening tushuntirishim rasmiy bo'lmay, rasmiy tushuntirish Birlashgan Millatlar Tashkilotiga va tushuntirish huquqi mavjud bo'lgan tashkilotlarga berilgan. Endi bir tarixga nazar tashlaylik. 1918-yili Rossiya imperiyasi qulgan davrida Vladimir Ilich Leninning xalqlar o'z taqdirini o'zi belgilash huquqi asaridan kelib chiqib, har xil turdagi, shakldagi bir necha davlatlar qurilgan edi. Sovet ittifoqi tarqalganda-mu,
Şunun o'xshash har xil siyosiy maqomga, ya'ni statusga ega davlatlar tashkil bo'ldi. Demoqchimanki, o'tmishdimi, hozirgi davrdami xalqan davlat turini qurish xalqimizning irodasiga va siyosiy kuchlarga bog'liq. Yana bir amaliy tushuncha. 2021-yili Ukraina yerli xalqlar to'g'risida qonun qabul qilib, Ukrain, Qrim tatar va yana 3-4 millatlarni yerli xalq deb tanilib, Rus millatini yerli xalq emas deb va ruslarni bosqinchi xalqlar deb bildi. Shuning uchun yerli xalqlar degan keng ma'noda tushuncha hosil qilib, o'zimizni aborigen, ya'ni yovvoyi xalqlarga o'xshatmaylik. Deklaratsiyaning 4-moddasi 3-moddaning mantiqiy davomi bo'lib, yerli xalqlar avtonom, ichki yerlik moliya masalalarini boshqarish huquqiga ega deyilib, yerli xalqlar faqat avtonom davlat qurilish huquqiga ega deb bekitganligi yo'q. Agar shunday deb bekitilgan bo'lsa, dunyo xalqlarining huquqini cheklash ham xalqaro hujjatlarga zid bo'ladi. Ayrim shaxslar deklaratsiyaning 3-moddasining matnidan avtonom so'zini sug'urib olib, xuddi restoranda menyudan taom tanlagandek har xil bahonalarni tepib, dunyo Uyg'ur qurultiyiga va millatparvar insonlarga hujum qilib, kurashlarimizga to'sqinlik qilmoqda. Yaxshisi bu kerak emas. Harakatlarni to'xtatib, millatimizning urf-odatlariga to'g'ri kelmaydigan illatlarni bo'ldi qilib, hozirgi davrda Duxning boshchiligida birlashib ozodlik kurash markaz shtabi tuzib, vatanimizdagi qirilayotgan xalqimizni tezroq qutuldirishni o'ylaylik. Tinchlik, xotirjamlik tilab, Alloh kurashlarimizni qo'llasin deb Munajjid Sonur o'g'li 2022-yil. E'tiboringlar uchun rahmat azizlarim. Bugungi programmamiz mush yerda oxirlashdi. Diqqat berganinglarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar aziz qarindoshlarim.